Farqiga gap yo'q aka, sizdan tarvuz olman, bariga to'pponman. Aka, asalarni qarang, asalar nimaga keladi aka? Asalga keladi, to'g'rimi? Gulga keladi. Men sizlarga xalqimiz gul tarvuz oldim, juda ham zo'r bo'ladi. Xudo xohlasa ideal bo'ladi. Narxini akalar aynan bugun ha, xudo xohlasa shanba отдых ga 6-7-iyunga 2,5 mingdan qilib beraman. Bismillah. Xudo xohlasa farqiga mana buni qarang, tayyor tarvuzda bu. Bemalol kelib xudo xohlasa olsanglar bo'ladi. Okalar, kenajonlar. Narxi arzon xudo xohlasa. Bismillah. Mana bu jigari bo'ladi okalar. Aynan men sizlarga xudo xohlasa ilotida 2,5 ming so'mdan shu tarvuzlarni qilib beraman. Oka, bismillah. Do'da bo'ladi. Xudo xohlasa bemalol kelib ilotida xarid qilsanglar bo'ladi. 6-iyun 2026-yil. Like bosib qo'yinglar, assalom.